Feruza opa ekspertiza xulosasi qizingiz o'zini o'zi osdi degan Nozimaning ekspertiza xulosalari chiqdi va u yerda aytilishicha, Nozimani o'zini o'zi osib o'ldirgan degan fikrlar taxmin qilinmoqda, lekin aslida unga qarshi qotillik alomatlari sezilarli darajada bo'lganligini barchamiz ko'rdik va bildik. Buni Avazbek tan olmayapti, lekin Dalil.uz saytining advokati bunga juda kuch bilan kirishganini ko'rib turishimiz mumkin va Nozimaning onasi hamda Dalil.uz kanalining admini bilan suhbatini sizlarga qo'yib beramiz. Albatta ushbu video ostiga like bosasiz va obuna bo'lishni, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring do'stlar, chunki sizning fikringiz bizga juda ham muhim va zarur. Albatta like ni ham esingizdan chiqarmang do'stlar. Videoni do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Feruza opa ekspertiza xulosasi qizingiz o'zini o'zi osdi degan xulosani bermagan. Taxmin degan joyi bor, u narsa ham taxmin. Lekin hozir biz bu o'sha politsiya, ya'ni ekspertlar bilan gaplashganimizda bizda ham hozirgi kunda bu narsa shubha uyg'otyapti. Albatta yana apellyatsiyaga berasizlar va biz bu bo'yicha yana ham ishlaymiz. Lekin bu yerda haqiqatda o'sha qo'shinishlari qayerdan keldi? Bo'yindagi mamyo tomondagi ko'karishlar biz taqdim qildik-ku, bosh yorilishi, burun sinishi, nima uchun buni bu yerda qo'shmagan? O'sha ekspertlar o'sha yana ham o'sha tupikka kirib qoldi. Ular o'ylaganki, bosh qismidagi bu videosi bu tomondan olingan video yo'q deb o'ylagan. Ko'karishlar, qovurg'ani sinishi, bu uchun hozir juda ham katta nimaga olib kelyapti? Savolga olib kelyapti, so'roq olib kelyapti. Bu qattan bu yo'q sinib ketdi. Bu aslida ertaga ekshumatsiya bo'lganda bu sizga juda ham katta plyusga o'ynaydi. Prosta bu narsa to'g'ri, og'riqli. Qizingiz juda ham qiynab o'tishgan.